maxsus komissiyaning navbatdagi yig'ilishida aholini ommaviy emlash ishlarini jadallashtirish shuningdek aholiga diniy ibodatlarni amalga oshirish uchun qulay shart sharoit yaratish bo'yicha o'zbekiston musulmonlar idorasi hamda din ishlari bo'yicha qo'mita tomonidan kiritilgan takliflar har tomonlama muhokama qilindi yig'ilish natijalariga ko'ra joriy yilning 13 uchinchi avgustidan e'tiboran juma namozini masjidlarda o'qishga ruxsat berildi faqat bir sharti bor ma'lum bo'lishicha masjidlarning barcha ishchi va xodimlari koronavirusga qarshi vaksinaning kamida ikkita dozasi bilan emlanganligi to'g'risidagi sertifikatga ega bo'lishi lozim shundagina bu masjidlarda juma namozini ado etishga ruxsat beriladi xo'sh masjidga tashrif buyuruvchilarchi o'zbekiston musulmonlar idorasi hamda din ishlari bo'yicha qo'mitaning bergan takliflariga ko'ra masjidlarga juma namozini ado etish uchun koronavirusga qarshi vaksina bilan emlanganlik to'g'risida qr kod yoki sertifikati mavjud bo'lganlarga kiritilishi belgilandi Respublika faoliyat yurituvchi boshqa diniy konfessiyalarga mansub diniy tashkilotlarga ham mazkur tartibni tatbiq etish tavsiya qilindi shu bilan birga diniy ibodatlarni ado etish jarayonida tashrif buyuruvchilar tomonidan tibbiy niqobda bo'lish hamda ijtimoiy masofani saqlash bo'yicha karantin cheklovlariga qat'iy rioya etilishi lozimligi ham ko'rsatib o'tilgan